Assalomu alaykum, hurmatli Samandarbek obunachilari. Mana bugun Surxondaryo viloyati Muzrabot tumaniga tashrif buyurdik. Bugun bir ayajonimizni tabriklab o'tamiz. Ertaga bir jajgina qizchamizni ham tug'ilgan kuni ekan. Ularni ham tabriklab o'tib ketamiz. Videoga like bosib, podeshkada bo'lasizlar degan umiddaman. Unda biz videorolikni boshladik. Mening aziz umidvorim, ko'zimning nuri onamdir. Suyanganim dil xumorim, ko'zimning nuri onamdir. Mening aziz umidvorim, ko'zimning nuri onamdir. Suyanganim dil xumorim, ko'zimning nuri onamdir. Menga oltin zar kerakmas, menga dunyolar kerakmas. Allah laftinim bilmagan, hech kimlardan kam qilmagan. Ko'zimning nuri onamdir. Menga oltin zar kerakmas, menga dunyolar kerakmas. Vaqtimga onam bo'lsa bas, ko'zimning nuri onamdir. Qalbimda tilagim bedor, ona jonim rahmat mingdor. Yuzlari nurlik sanam bor, ko'zimning nuri onamdir. Menga oltin zar kerakmas, menga dunyolar kerakmas. Vaqtimga onam bo'lsa bas, ko'zimning nuri onamdir. Ko'zimning nuri yarim tunda og'risam, bir zot dardimni bildi. Mushtbarim munisam, onam qo'ng'iroq qildi. Tushimga kirsan deb, sal og'rib qolibsan deb, qayholda yuribsan deb, onam qo'ng'iroq qildi. Yori do'sting dardi zeb, faqat onam g'amim yer. Bolam omonmisan deb, onam qo'ng'iroq qildi. So'rab olu holimni, turmushimni, karimni, qizim deydi yorimni, onam qo'ng'iroq qildi. Telefonni sindiray, men yoniga ulguray, men yoniga yuguray, onam qo'ng'iroq qildi. Men yoniga yuguray, onam qo'ng'iroq qildi. Assalomu alaykum. Nasibsiz Tolajon, sog'ingiz yaxshimi? Bugun barcha farzandlaringiz nomidan keldik. Bugun tug'ilgan kuningiz ekan. Tabriklaymiz. Farzandlaringizga nima gapingiz bor? Ha, yurtimiz tinch bo'lsin. Osmonimiz musaffo bo'lsin. Ha, hammalari sog'-salomat yursin. Nimayki yaxshi niyatlari bo'lsa, niyatlari amalga oshsin. Bola-chaqasining huzurini ko'rib yursin. Ha, biz ham shularga bosh bo'lib yurayik, sog'-salomatgina o'ynab kulib yurayik. Bobom bilan qo'shaq qarib yurayik, shular yaxshi kunlarni ko'rib yurayik. Aytganingiz. Ning tug'ilgan kuni ekan. Men bugungi ayol bilan umr yo'ldoshimizni chin qalbimdan tabriklayman. Doim bolalarning, nevaralarning, kelinlarning, qizlarining baxtiga omon bo'lsin. Rahmat, rahmat. Men ham shu bilan birgalikda sog'-salomat umrimizning oxirigacha birga bo'laylik. Rahmat, rahmat, rahmat. Xolajon tug'ilgan kuningiz bilan rahmat. Sizga kiring, boshimiz bosh bo'lib, doim to'yimiz hammasi bosh bo'lib yuradi. Rahmat. Xolajon, sizdan uzoq umr, sog'-salomatlik, eng asosiysi sog'lik tilaymiz. Sog'lom, boshimiz omon bo'lib, boshimiz bosh bo'lib yuradi. Rahmat. Rahmat. Hammamiz nomimizdan kattakon. Rahmat. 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 Mana bu onajonimning tug'ilgan kunlari ekan. Shu sababdan onajonimning tug'ilgan kunlari bilan tabriklayman. Nasib qilsa otam bilan hojlarga borib kelishga nasib ko'z aylagan bo'lsin. Hammamiz boshiga bosh bo'lib to'ylarimizda xizmat qilib, nevralarini ham to'ylarda xizmat qilib yurish. Rahmat. Nasib ko'z aylagan. Rahmat. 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 Xolajon, sizni tug'ilgan kuningizga mana jannat onalar oyoq ostida degan uchun hayotingiz to'rt shu to'rtta shirin bo'lishi uchun jannatimdan to'rtlarini olib keldik. Shu to'rtta ham o'zingiz qabul qilib olasiz. Hey,
Qani ertaga bir Osiyo degan qizchamiz ham to'g'ri kelgan. Qani qo'ying. Osiyo qizim. Kelsin. Nima aytaman? Yurakni tilab qilding ko'para, nozlaring bilinmas,
نازرین دلم نازرین دلم هتل تباره ایلس شفتان سار چیده خودم تمام ایلس Yeah.
kandırıp Ellerinden sıvışsan çalkadım mı kandırıp Ellerinden sıvışsan çalkadım mı kandırıp Yağlada sıvıştın ay güzelim yerinden Yağla su içirledin bir gönlünden Yağlada sıvıştın ay güzelim yerinden Yağla su içirledin bir gönlünden Farzandlaringizga nima gaplaringiz bor endi? O'yin kulgidan keyin gaplar qaynab chiqadi-da. Keng kel bersin, ketmas davlat bersin, bolalarning o'zini ko'rsin. O'qimishli bo'lsin, ilmli, bilimli bo'lsin nevaralarim ham. Ha, sizlarga ham rahmat deganlaringiz uchun. Ha. Sizlarga rivoj, sog'lik, salomatlik, aylanib baxt tilayman. Hammamizga sog'lik, salomatlik tilayman. Allohim hammamizni qo'llasin. Chekmasdan so'ngida izlab ota joningni bir bor eslagin nomard upastdan foyda yo'q ekan otang kabi do'st kimda bor ekan janonalardan foyda yo'q ekan onang kabi gul kimda bor ekan ey otang do'st onang do'st qolgan Janonalar pulinga o'ynab beradi Otang do'st, onang do'st qolgan yolg'on Do'stlaring pulinga kuylab beradi Yiqilsang ortingdan tepib o'tishar Umr yo'ldoshimam Ha, umrining oxirigacha birgalikda yashaylik Bola-chaqasiga, kelinlariga, nevara-chevaralariga Doim bosh bo'lib yursin. Amin. Alloh akbar. Shu o'tirgan o'rnimiz buzilmasin. Kelgusi yillar ham nasib qilsin. Nevaram ham baxtli, taxtli bo'lsin. Ota-onasi bilan, rizqi bilan. Katta Osiyo qizim ham katta qiz bo'lsin. Biz ham bobom bilan qo'shaqarib yurayik. Bolalarimning yaxshi kunlarida bosh bo'lib yurayik. Hamma bolalarimga sog'lik, salomatlik tilayman. Bola-chaqasining huzurini ko'rsin, ishlari o'ngidan kelsin. Keng fel bersin, ketmas davlat bersin. Sizlarga ham ishlaringizga rivoj tilayman. Hammamizga sog'lik, salomatlik. Allohim hammamizni qo'llab-quvvatlab yursin. Dunyomiz tinch bo'lsin.